Barchaga assalomu alaykum. Mana embriologiyadan ikkinchi darsimizga start beramiz. Agar bundan oldingi videoni ko'rgan bo'lsalaring, biz zaygot, ya'ni zigotagacha urug'langan tuxum hujayragacha olib kelib qo'ygandik. Va fertilizationni men o'tgan safar aytgandim, yiriroq obrazda, yiriroq planda ko'ramiz degandim. Mana bugungi darsimiz aynan shularga bag'ishlangan bo'ladi. Mavzumuzning nomi fertilization, ya'ni urug'lanish, cleavage, maydalanish va blastulation, ya'ni blastulani hosil bo'lish haqida gaplashamiz bugun. Birinchi darsimizni doskani mana shu tarafidan, ya'ni tuxum hujayrani va spermatozoidni tuzilishi bilan tanishib chiqishdan boshlaymiz. Hop, spermatozoid. Spermatozoid bilamiz, boshchasi, o'rta qismi va dumidan tashkil topgan. Buni bilamiz. Hop, boshchasini kesib ko'rganimizda, mikroskopda ko'rganimizda, boshchasining eng oldingi qismida membranasining ustki qismida fertilin degan oqsillarimiz bor. Bu oqsillar integrin gruppalariga kiradi. Va bu fertilinning vazifasini biz aynan spermatozoidni tuxum hujayrasiga borib yopishishida yordam beradi. Ya'ni fertilin integrin oqsillari tuxum hujayrasining ustidagi granuloza hujayralarining membranasidagi selektin oqsillari bilan yopishishiga yordam beradi. Xo'p, ikkinchisi akrosomasi. Membrananing oldingi qismida akrosoma, mana yashil svetda ko'rib turibsizlar. Akrosoma fermentlardan tashkil topgan. Akrosoma fermentlari tuxum hujayrasini, membranasini, zona pellitsudani va granuloza hujayralarini eritishda yordam beradi. Nukleusi bilamiz, 23 ta xromosoma gaploid to'plamiga ega va sentriolasi bo'ladi. Bitta sentriolasidan tashkil topgan bo'ladi va aynan o'rta qismida o'ziga xos mitoxondriyani ko'rishimiz mumkin, ya'ni spiral simon mitoxondriyani ko'rishimiz mumkin. Xo'p, endi bu tuxum hujayra. Tuxum hujayrani mana bu bosqichda ikkilamchi avatsit holatda, metafaza 2 da ushlab qolingan avatsitni ampulaga, ya'ni baqa ovulyatsiya bo'lganini tuxum dondan turbani ichiga ovulyatsiya bo'lganini ko'rib turibmiz. Ovulyatsiya bo'lganda bir dona tuxum hujayrani o'zi ovulyatsiya bo'lmaydi. Mana bu holatda ovulyatsiya bo'ladi. Ya'ni ovulyatsiya bo'lgan tuxum hujayrasi atrofidan o'rab turadigan mana bu yashil svetlarni ko'ryapsizlar. Korona radiata deb ataladi. Korona radiata nimalarni tashkil topgan? Follicular cells, ya'ni follicular hujayralarni tashkil topgan. Follicular hujayralar granuloza hujayralari ham deb ataladi. Ya'ni aynan bular follikulaga o'ralgan holatda tuxum hujayrasini mana bu bosqichlarda o'rab turadi. Ya'ni ovulyatsiyagacha bo'lgan vaqtda. Va bular ajralib ketmaydi. Sitoplazmasi, gaploid to'plamli yadrosi va plazmatik membranasidan tashkil topgan. Va plazmatik membranasidan tashqarida qalin qobiqli mana bu qora svetdagi membrana bu zona pellitsuda deb ataladi. Ya'ni tuxum hujayrasiga xos bo'lgan shunaqa membrana bu. Hozir bular bilan tanishib chiqamiz. Va mana bu tochkani, qora tochkani ko'rib turibsizlar, bu qora nuqta birlamchi polyarbadi. U eslasak embrionlar rivojlanish davrida 5-chi oygacha bo'lgan vaqtda bo'linib bo'lganda ikkita hujayra hosil bo'lgan. Ikkilamchi avatsit va birlamchi polyarbadi. Ana shu birlamchi polyarbadi zona pellitsudan ichida yetilgungacha bo'lgan holatda saqlanib turibdi. Xo'p, endi urug'lanishga qaraymiz. Bilamiz, spermatozoid kiradi, turbalarda harakatlanib, ampula qismida ko'proq bo'ladi urug'lanish va ampula qismidagi avatsitga kelib qo'shiladi. Mana shu jarayonni kattalashtirib ko'rilgan rasmi. Xo'p, spermatozoid urug'lantirishdan oldin doim capacitation degan bosqichdan, ya'ni layoqatli bo'lish bosqichidan o'tish kerak. Capacitation degani layoqatli bo'lish degani. Capacitation bosqichida spermatozoidda nimalar bo'ladi? Spermatozoid hujayrasining ichida kalsiy ionlari ko'payishni boshlaydi va siklik AMF, siklik aminazin monofosfat ko'payishni boshlaydi. Fermentativ aktivligi oshadi. Va eng muhimi, ustidagi antigen oqsillari. Antigen oqsillari qayerdan kelgan? Tuxum hujayrasi hosil bo'lishida, prostata suyuqligiga spermatozoid aralashganida mana shu membranasiga har xil erkak kishidagi oqsillar, antigen oqsillarni biriktirib olgan bo'ladi. Bu oqsillar ko'pincha xolesterol va glikoproteinlar bo'ladi va mana shu glikoprotein va xolesterollarni yo'qotadi. Capacitation bosqichidan keyin spermatozoid aktiv holatga o'tadi. Fermentativ aktiv holatga va harakati aktiv, ko'proq motility bo'ladi, ya'ni harakatchan bo'lib qoladi. Va capacitation bosqichidan o'tmagan spermatozoid hech qachon urug'lantirish xususiyatiga ega bo'lmaydi. Qachonki capacitation bosqichidan o'tadi va urug'lantirishga kirishadi.
İkinci baskıcı. İkinci baskıcı ne mi? Akrasamal reaction. Akrasamal reaksiyede, biz etibar bergenimiz, aynı da etibar ettik, esna etibar ettik, fertilin degen oksulimiz, aynen granuloza hücrelerdeki selektin oksullarına birikip, yapıştırı bir fazlasını bacaradı. Ve akrasoma vakulası yoruladı ve akrasamal reaksiyede başlanadı. Akrasamal reaksiyede akrosin degen fermentimiz granuloza hücrelerini eritip yoradı. Ve keyingi bosqichga o'tganda spermatozoid yana chuqurroq kiryapti. Va mana bu reseptorlarni ko'rib turibsizlar, bu ZP3 reseptorlar, ya'ni ZP3 reseptorlar deb ataladi. ZP3 reseptorlari o'zining nomidan zona pilitsuda reseptorlari deb nomlangan, ya'ni qisqartmasi zona pilitsuda rashifrovkasi hisoblanadi. Ya'ni aynan zona pilitsuda joylashganligi uchun ZP3 reseptorlar deb ataladi. Aynan ZP3 reseptorlariga yana fertilin integrin oqsili ZP3 reseptorlariga birikib, spermatozoid yanada mustahkamroq yopishishini ta'minlab beradi. Va mana shu ZP3 reseptorlari qo'zg'alganidan keyin o'z-o'zidan tuxum hujayrasida ham o'zgarishlar bo'lishni boshlaydi. Tuxum hujayra aktivlashishni boshlaydi. Va o'zini sitoplazmatik membranasini, ko'k svetdagi sitoplazmatik membranasidagi natriy kanallari aktivlashib, hujayrani ichida natriy ionlari ko'payishni boshlaydi. Xuddi mana shu paytda parallel ravishda tuxum hujayra sitoplazmasiga spermatozoid yadrosi va sentriolasi, ya'ni hujayra markazi kirib ketadi. Mana bu ko'rib turibsizlar, mana bu hujayrani yadrosi 23 ta xromosomali spermatozoid yadrosi. Va mana bu qizil svetdagi tuxum hujayrasining 23 tali yadrosi. Xo'p. Qo'shilishni boshlaydi. Sentriola tuxum hujayrasining ichiga kiradi. Ya'ni nima sentriolasi? Spermatozoid sentriolasi tuxum hujayrasiga kiradi, uni bo'linishda qatnashadi. Aynan mana bu 23 ta xromosomali, lekin 23 ta xromosoma necha bo'ladi? 2 S holatda bo'ladi. Ya'ni har birta xromosomada ikkitadan DNK yoki ikkitadan xromatin bor holatida joylashgan. 2S holatda. Ya'ni buni formula bilan ifodalab bersak, 1N 2S holatida. Xuddi mana shu paytda spermatozoid sentriolasi kelib, mana bu xromosomalar to'plamini ikkiga ajratib yuboradi va qaysi to'plamga o'tib qoladi? Ikkita yadroli xromosomaga ikkita yadroli to'plamga o'tib qoladi. Ya'ni o'z-o'zidan bu davom endi 1N 1S holatga o'tib qoladi. 1N va 1S holatli ikkita yadroga ajraladi. İkkita yadroga ajralib bo'linadi va mana shunda bo'lingandagi tepada qolgan gaplov to'plamli bilan 23 ta xromosomali spermatozoidni yadrosi qo'shiladi va mana bu joyda e'tibor bersalaring ikkinchi polyarbali, ikkilamchi polyarbali hosil bo'ladi. Va mana shu joyda zigota hosil bo'ladi. Mana o'sha zigota. Mana bu o'sha zigota. Xromosomalar to'plami 2N 2S holatida. 2N 2S holatida. Mana shu zigota hosil bo'ladi. Xo'p, endi 3-chi bosqich mana shu joyda qolib ketibdi degan, uzr esimdan chiqib qoldi. Polispermiy blok. Polispermiy blok nima? Polispermiy blok, ya'ni o'zining nomidan ma'lum, poli degani ko'p degani, spermiy degani spermatozoidlarni kirishi. Bu ko'p spermatozoidlarni kirishini blokirovka qilib qo'yish degani. Polispermiy blok ikki xil bosqichda bo'ladi. Birinchisi fast, tez, ikkinchisi slow. Tez polispermiy blokka natriy kanallari javob beradi, ya'ni natriy ionlari javob beradi. Bildik, zona pilitsudada joylashgan ZP3 reseptorlariga spermatozoid kelib yopishganida, qo'zg'atganida hujayrani ichida natriy ionlari ko'payishni boshladi. Va hujayrani ichi pilyuz zaryadlanishni boshladi va mana shu pilyuz zaryadlanish spermatozoidni ichidagi organoidlari minus zaryadlanganligini hisobiga spermatozoidni yadrosini, sentriolasini hujayrani ichiga kirishiga to'sqinlik qiladi. Ya'ni pilyuzga pilyuz bir-biridan itariladi va fast polispermiy blok hosil qiladi. Ya'ni kirishini to'xtatib qo'yadi. Bu birinchisi. Ikkinchisi nima bo'ladi? Natriy kanallari hujayrani ichida natriy kanallar ochilib, hujayrani ichida natriy ko'payishni boshlaganidan keyin hujayra aktivlanadi dedik hali endi va granuloza
granulalarida, ya'ni kalsiy tutuvchi avatsitda kalsiy tutuvchi endoplazmatik turlardan kalsiy hujayra sitoplazmasiga chiqadi va hujayra sitoplazmasida kalsiyni leveli oshadi. Va bu o'z o'zidan keyin buni natijasida fermentlarda, ya'ni qirquvchi fermentlarda, parchalovchi fermentlarda aktivlashtiradi. Bu aynan bu fermentlarning funksiyasi ZP3 reseptorlarining barchasini nima qilib qo'yadi? Parchalab yuboradi. Natijada spermatozoid ZP3 reseptorlari bilan bog'lana olmaydi va keyingi bosqichlar o'z-o'zidan to'xtaydi. Birinchi o'rinda natriy bo'lganligi uchun bu juda ham tez amalga oshganligi uchun, sekundlar ichida amalga oshganligi uchun tez va undan keyingi boradigan bosqich ozgina vaqt olganligi uchun bu sekin bosqich, ya'ni polispermiya blokda sekin bosqich deyiladi. Hozir tushundik qanday qilib zigota hosil bo'lganini. Mana o'sha zigota. Zigota. Mana o'sha zigota xromosomalar to'plami 2n2, ya'ni yarmi tuxum hujayranikiga tegishli. 1n1 esa tuxum hujayranikiga tegishli edi. Bunga qo'shildi. 1N1S spermatozoid yadrolari qo'shildi va natijada zigota hosil bo'ldi. Endi zigota o'rtacha bir kunda ichida zigota bo'ladi va bo'linishni boshlaydi va ikki cell stage, ya'ni ikkita hujayrali bosqichga o'tadi. E'tibor berib turamiz, qora ranglisi ZP deb nomlab ketaman, ya'ni zona pellitsuda. Zona pellitsuda turibdi va uning ichidagi zigota 2 ga bo'linyapti va 4 ga bo'linyapti. 4 bosqichligi, 4 cell stage, keyin 8 ga bo'linyapti, 8 cell stage va mana shu bosqichda morullarni hosil qiladi. Morulla hujayralari dastlab yumaloq shakldagi polni shar bilan to'la bo'ladi. 16 ta 32 ta hujayradan tashkil topgan. Va morulla borgan sari rivojlanib diferensiyalashib sharga aylanadi, ya'ni o'rtasi bo'sh sharga aylanadi. Mana bu sharning nomi blastosist deb ataladi. Blastosist. Mana bu blastosist. Blastosistga aylanadi. Blastosistni ko'rib turibmiz, ikki xil hujayralar to'plamidan iborat ekan. Periferiyada joylashgan, uni o'rab turgan hujayralar outer cell mass, ya'ni tashqaridagi hujayralar massasi va uni ichida joylashgan mana zelenoy svetda esa inner cell mass. Ko'rib turibmiz, mana shu blastosistga differentsiyalashadi ekan. Bu qaysi kunda bo'ladi? Bu morulla o'rtacha 5 kunda. 5 kunli, ya'ni zigota hosil bo'lganiga 5 kun bo'lganda morulla hosil bo'ladi. 6 kunda o'rtacha 6 kunda blastosist hosil bo'ladi. Blastosist. Endi mana shu joydan mana bu rasmga qarab tushunib ketamiz. Mana shu joyni to'xtatib turaylik. Hop. Ovulyatsiya bo'ldi. Ovulyatsiya spermatozoid keldi. Zigota hosil bo'ldi. Zigota 2 bosqichli hujayra bosqichi. 2 cell stage, 4 cell stage i 8 cell stage keyin morullarni hosil qildi. Mana morullarni hosil qildi. Va morulla blastosistga aylandi. Blastosistga aylandida bachadonda endometriumiga yopishib, endometriumni ichiga borgan sari kirishni boshlaydi. Mana shu bosqichda mana kattalashtirilgan ko'rinishi mana bu. Endi qaragan bo'lsak, tashqaridagi hujayralar outer cell massda trofoblastlarga aylanib qolganligini ko'ramiz ekan. Mana ko'k svetdagi trofoblastlar. Xo'p, trofoblastlar. Trofoblastlar endi differentsiyalashgan bo'ladi va ikkita hujayraga aylanib qolgan bo'ladi. Bular qaysilar? Syncytial trofoblastlar. Mana bu ko'rib turganingizlar, bu bo'linmaydigan katta ko'p yadroli proliferatsiyalashgan katta hujayra, ya'ni xuddi odamni barmoqlariga o'xshab kirib borayotgan hujayralar. Endi ikkinchi hujayralar periferiyada joylashgan, mana bu o'rab turgan hujayralar sitotrofoblastlar hisoblanadi. Endi inner cell mass hujayralarimiz nimaga aylandi?
embriyonik blastlar, embriyo blastlar aylandı. Mana bu yashil svetda deb yozib qo'yapmiz. Mana hujayra ichida joylashgan embriyo blastlarga aylandi. Xo'p. Mana shu bilan bugungi darsimiz, ya'ni bugungi video darsimizga tamomlaymiz. Endi bundan keyingi bosqichlar, ikki qavatli, uch qavatli organogenez qanaqa bo'lishlarini ko'rib chiqamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat kattakon. Salomat bo'linglar. Bugungi darsimiz tamom.